Mazor Sharif aholisi barq narxlari balandligidan shikoyatda. Bu yerda barq bahosi boshqa viloyatlar, jumladan poytaxt Kobulga qaraganda 3 barobar yuqori. Biz Mazor Sharif aholisi istaymizki, barqimizning tizimi Kobulni sistemidagi yana kategori shaklda bo'lsa, toki barqning bahosi ozaysa. Va bu holdaki Mazor Sharifning amniyati vaziyati ham yaxshi emas. Bir tomondan koronavirus, diqqat tomondan qish kelyapti. Agar bu holda barqning bahosi ham bu qadar yuksak yoqori bo'lsa, tabanki hamvatanlarimizni iqtisodiy jihatdan qiyinchiliklarga murojaat qiladi. Afg'onistonga barq asosan qo'shni O'zbekistondan keladi. Aynan Balx viloyati orqali o'tib boshqa mintaqalar, jumladan poytaxtga uzatiladi. Ammo 1 kilovat barq bu yerda 6.25 afg'oni. Sanoati portlari uchun 6.75, shirkatlar, idoralar va do'konlar uchun 16.75 afg'oni qilib belgilangan. Narxlar nima uchun Balx viloyatida qimmat ekani sababini hech kim, hatto Prishton shirkati ham tushuntirmaydi. Mardum mazkur holatni adolatsizlik deya ta'riflaydi. Millat bo'lsa bizga ham bir raqam ko'rsin millatni. Ikki raqam bo'lmasin, mazor bir raqam millat, shibirg'on bir raqam millat, shibirg'on arzon, maymana arzon. 3 rupiya, 2.5 rupiya, bizlarga 6 rupiya yo necha pul, bu ko'p rasi jabr. Behi jabr, nihoyi jabr. Agar bir nima bo'lsa ekan, buning bir bizlarning oyidimiz ko'p bo'lsa ekan, barimiz g'urabakor, g'aribkor, muzdur, cho'pon, shu raqam mardimiz, bizga ko'p jabrlik qiladi. Prishton shirkati mas'ullari muammoga yechim izlayotgani va barq narxlarini barcha viloyatlarda bir xil belgilash loyihasi allaqachon ishlab chiqilganini aytishadi. Mazor Sharif masalasi ham shu loyihaning bir qismini tashkil etadi. Biz tez orada bu haqdagi ma'lumotni rasonalar ixtiyoriga qo'yib, barq narxi qaysi viloyatda va qancha o'zgarganini e'lon qilishimiz mumkin. Hozircha esa odamlar muammoga o'zlari javob topishga urinishmoqda. Abdulaziz Mazor Sharifda zaranchaydab ro'zg'or tebratadi. U barq narxi yuqori bo'lgani bois barq pulini to'la olmagan va suvlar sotib olishga majbur bo'lgan. Ne ko'lar cholon qilib bilardim, ne pakka. Agar pakka cholon qildim ham qarchim ko'p bo'lar. Oyda 2.5 ming, 3 ming rupiya mana 2 oyga bir belga barq puli kelardi. Bera olmadim, bordim suvlar oldim. Suvlar mana ko'larim ham cholon, pakkam ham cholon, kecha rushnoyim ham cholon, bitirim ham choch. Bexim bo'l to'xtabdi shu ko'r. Afg'oniston barq tizimidagi muammolar bu bilan tugamaydi. Ko'plab qishloq joylariga barq yetib ham bormagani alohida bir mavzu. Afg'onistonda barq muammosi katta. Mana qish kirib kelyapti. Qishda aksaran barq ketadi. Ya'ni kunduz kun kelsa, kecha ketadi. Yana kecha kelsa, kunduz kun ketib qoladi. Shunday holatlarda odamlar mana bu sham yo qo'l telefonlari yo ham qo'l chiroqlaridan istifoda qilishga majbur bo'lishadi. Hayot Shayvon, BBC, Mazor-i Sharif.